Bugun biz sizlar bilan 8-sinf jahon tarixi darsligi asosida Pireneya yarim oroli mamlakatlaridan Portugaliyadagi ijtimoiy-siyosiy jarayonlarga to'xtalib o'tamiz. Portugaliya Pireneya yarim orolining janubiy-g'arbiy qismida joylashgan bo'lib, 713-718-yillarda arablar tomonidan bosib olingan. Rekonkista davrida 868-yili Vimara Peresh boshchiligida Portugaliya grafligi tuzildi. 1139-yilda qirol Afonso Enriquez Portugaliyaning mustaqilligini e'lon qildi va uning birinchi qiroli bo'ldi. 1225-yildan boshlab Lissabon shahri Portugaliyaning poytaxtiga aylandi. 13-asrda Portugaliya qirollari o'z chegaralarini kengaytirib, bugungi kungacha deyarli o'zgarmagan hududga ega bo'lishdi. Qirol Sancho I davrdan boshlab Portugaliya tarixida tinch islohotlar amalga oshirildi. Afonso II davrdan boshlab esa mamlakatda Cortes, ya'ni parlament o'z ishini boshladi. 1279-1415-yillarda Portugaliyada monarxiya mustahkamlandi. Qirol Dinish Portugaliya flotiga, Yevropadagi nufuzli Coimbra universitetiga asos soldi. E'tibor qaratamiz. 15-asrda Avislar sulolasidan Juan I hukmronligidan boshlab Portugaliyaning mustamlaka siyosati boshlandi. Kichik qirollik asta-sekinlik bilan ko'plab mustamlakalarga ega bo'lgan dunyodagi eng yirik imperiyalardan biriga aylandi. Portugaliya xalqaro siyosatda katta dengiz flotiga ega bo'lgan va xalqaro savdo ishlarini amalga oshiradigan muhim davlatga aylandi. 14-15-asrlardan Portugal karvonlari Afrika, Sharqning uzoq mamlakatlari va Janubiy Amerika qit'asigacha yetib borgan. Ushbu suratlarda Vasco da Gamaning portreti va uning Hindistonga birinchi sayohat haqidagi qaydnomalarni ko'rishimiz mumkin. Portugaliyalik dengizchilar Vasco da Gama 1498-yilda Hindistonni va Pedro Cabral 1500-yilda Braziliyani kashf etdi. Portugaliya mustamlaka imperiyasi 15-asrdan boshlab o'zining eng yuqori cho'qqisiga chiqqan edi. Yuqorida berilgan ma'lumotlar bo'yicha eslab qolishimiz kerak bo'lgan muhim sanalar. Yodda tuting. 713-718-yillar arablar Portugaliya hududlarini bosib oldi. 868-yil Portugaliya grafligi tashkil topdi. 1139-yil Portugaliya mustaqil qirollik deb e'lon qilindi. 1225-yil Lissabon poytaxt bo'ldi. 1279-1415-yillarda monarxiya mustahkamlandi. 1498-yil Vasco da Gama Hindistonga dengiz yo'lini topdi. 1500-yil Pedro Alvarez Braziliyaga yetib bordi. Berilgan ma'lumotlarga doir muhim atamalar haqida tanishib chiqamiz. Rekonkista arablar bosib olgan hududlarni qaytarib olish harakati. Cortes Portugaliya parlamenti. Monarxiya qirol boshqaradigan davlat tuzumi. Mustamlaka boshqa davlat tomonidan bosib olinib boshqariladigan hudud sanaladi.
Qadrli kuzatuvchilar, yana qaysi mavzularni mana shu tarzda yoritib berishimizni istar edingiz? Izohlarda javoblaringizni kutib qolaman.